Demak, bugun bizda amaliyotimiz siyli tosh kasalligi bemorimizni buyragiga tosh turibdi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham chiroyli tosh, mana qaranglar. Juda ham go'zallik mana. Wow. Mana shu toshni hozir hech qanday kesmalarsiz bunaqa egiluvchi endoskop yordamida bajaryapmiz. Bemorga amaliyot hozir 20 daqiqada tugatamiz. Hech qanaqa stentlar qo'ymaymiz. Bemorimiz bugun keldilar, xudo xohlasa bugun o'zida uyga javob beramiz. Bemorimizda mana tosh olindi. Ko'rib turishlaringiz mumkin. Tosh to'liqligicha tozalandi. Bular musorlari, bular hozir yuvgan payt chiqib ketadi, xudo xolasa. Xudo xolasa bemorimiz toshdan xalos bo'ldilar mana. Bu chashkachaning ichi mana. Mana ko'rib turganlaringizdek, egiluvchan, mana shunaqa egiluvchan endoskop yordamida mana ko'rib turishlaringiz mumkin. Hech qanday kesmalarsiz bemorimizni buyragida joylashgan toshlarni olib tashladik. Mana tosh bo'lakchalari. Xudo xolasa toshdan bemor qutuldilar. Bugun o'zida uyga javob beramiz. Hech qanday qo'rqadigan joyi yo'q buni. Xavfsiz hamda tez sog'ayishga yordam beradi.